Keling, bugun juda muhim masalani ochiq tushunarli qilib gaplashamiz. Hammaga pensiya bo'lmaydimi? Pensiya jamg'armasi nima dedi? Ertaga men pensiyasiz qolib ketmaymanmi? degan savollar hozir ko'pchilikni xavotirga solyapti. Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Ota-onamizga, o'zimizga, farzandlarimizning kelajagiga ham aloqador. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki bunday mavzularda kechikib bilish ba'zan odamga pul, vaqt va asabga tushadi. Men bugun sizga masalani shov-shuv bilan emas, mutaxassis sifatida oddiy odam tushunadigan tilda tushuntirib beraman. Asosiy savol bitta. Pensiya yoshiga yetgan har bir odam avtomatik ravishda pensiya oladimi yoki yo'qmi? Javob shunday. Pensiya yoshi yetishi pensiya tayinlanadi degani emas. Pensiya tayinlanishi uchun qonunda belgilangan mehnat staji, sug'urta badallari, rasmiy ish faoliyati, hujjatlar va ayrim boshqa shartlar bo'ladi. Ya'ni odam 60 yoshga, 25 yoshga yoki tegishli yoshga yetdi degani bilan agar uning mehnat faoliyati rasmiy tasdiqlanmasa, pensiya miqdori juda kam chiqishi yoki ayrim holatlarda pensiya tayinlash masalasi murakkablashishi mumkin. Avval qanday edi? Hozir nima o'zgardi? Ilgari ko'pchilik mehnat daftarcham bor. Bo'ldi, pensiya chiqadi deb o'ylardi. Mehnat daftarchasiga yozib tushgan bo'lsa, ish joyi muhr bosgan bo'lsa, o'sha davr stajga kiradi degan tushuncha kuchli edi. Lekin amaliyotda hamma yozuv ham avtomatik tasdiqlanavermaydi. Korxona yopilib ketgan bo'lishi mumkin. Arxivda ma'lumot bo'lmasligi mumkin. Yozuv noto'g'ri kiritilgan bo'lishi mumkin. Ish haqi haqidagi ma'lumotlar topilmasligi mumkin. Hozir esa tizimlar ko'proq elektronlashib boryapti. Soliq, bandlik, pensiya, ish haqi va ijtimoiy to'lovlar bo'yicha ma'lumotlar bazalarida ko'rinadi. Bu yaxshi tomoni, kim rasmiy ishlagan, kimning ish haqi ko'rsatilgan, kim uchun to'lovlar amalga oshirilgan bo'lsa, uni aniqlash osonlashadi. Lekin yomon tomoni ham bor. Norasmiy ishlaganlar, konvertda oylik olganlar ishga kirgandek bo'lib, aslida hujjati yuritilmaganlar uchun muammo yuzaga chiqadi. Shu yerda juda muhim farqni tushunib olaylik. Pensiya jamg'armasi kimnidir ataylab pensiyasiz qoldiraman demaydi. Davlat tizimi hujjat qaraydi. Agar siz men 20 yil ishlaganman desangiz, tizim qayerda ishlagansiz, qachon ishlagansiz, ish haqingiz qancha bo'lgan? Bu haqida hujjat bormi? deb so'raydi. Og'zaki gap yetarli bo'lmaydi. Qo'shni biladi, mahalla biladi, boshliq biladi degan gaplar ba'zan yordamchi dalil bo'lishi mumkin, lekin asosiy narsa hujjat. Shuning uchun bugun men eng katta xatoni aytaman. Odamlar pensiya masalasini pensiya yoshiga yaqinlashganda tekshira boshlaydi. Aslida esa buni 35 yoshda ham, 65 yoshda ham, 60 yoshda ham tekshirish kerak. Endi kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin? Shuni birma-bir ko'rib chiqamiz. Rasmiy ishda ishlab kelayotgan, oyligi plastik kartaga tushayotgan, ish beruvchisi soliq va ijtimoiy to'lovlarni qonuniy yuritayotgan odamlar odatda kamroq xavotirlanadi. Masalan, bir ayol 25 yil maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagan, har yil buyruqlar bor, ish haqi vedomoslari bor. Elektron bazada ish joyi ko'rinadi. Bunday odamning pensiya hujjatlari odatda ancha oson yig'iladi. Albatta, baribir tekshirish kerak. Chunki ism familiyada xatolik, tug'ilgan sana farqi eski pasportdagi ma'lumot bilan yangi ID karta ma'lumotida tafovut bo'lishi mumkin. Ammo xavotir olish kerak bo'lganlar ko'p. Birinchi toifa umrining katta qismini norasmiy ishlaganlar. Masalan, erkak kishi 20 yil qurilishda ishlagan, lekin hech qachon rasmiy shartnoma qilmagan. Har kun ishga borgan, ustadan pul olgan, obyekt qurgan, lekin hujjatda u hech qayerda ishlamagan bo'lib turibdi. Pensiya yoshiga kelganda u men 20 yil mehnat qildim deydi. Lekin tizimda bu 20 yil ko'rinmaydi. Mana shunday holatda odam pensiya bo'yicha qiyin vaziyatga tushadi. Chunki mehnat qilganini hammamiz tushunamiz. Lekin pensiya tizimi hujjat bilan ishlaydi. Ikkinchi toifa konvertda oylik olganlar. Masalan, aytaylik, bir kishi do'konda 10 yil ishlagan. Rasmiy hujjatda unga eng kam miqdorga yaqin oylik yozilgan. Aslida esa qo'liga ko'proq pul berilgan. Pensiya hisoblashda odatda rasmiy ko'rsatilgan ish haqi va tasdiqlangan davrlar inobatga olinadi. Demak, u odam ko'p ishlagan bo'lsa ham pensiya hisobida daromadi past ko'rinishi mumkin. Natijada pensiya miqdori kutgandan kam chiqadi. Shuning uchun men doim aytaman, bugun soliqdan qo'shdik, yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi degan narsa ertaga pensiya kamayishi bo'lib qaytadi. Uchinchi toifa chet elda ishlaganlar. Bu juda dolzarb masala. Masalan, fuqaro 12 yil Rossiyada, Qozog'istonda, Turkiyada yoki boshqa davlatda ishlagan bo'lishi mumkin.
Agar u yerda rasmiy ishlagan bo'lsa, tegishli hujjatlar, shartnoma, sug'urta to'lovlari, ish haqi ma'lumotlari, davlatlararo kelishuvlar bo'yicha ayrim davrlar hisobga olinishi mumkin. Lekin norasmiy ishlagan bo'lsa, men falon davlatda ishlab pul yuborganman degan gapning o'zi yetmaydi. Shu sababli chet elda ishlayotganlar ham bugundan hujjat yig'ish kerak. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, sug'urta raqami, soliq to'lovlari, bank orqali tushgan oylik ma'lumotlari. Bugun keraksizdek ko'ringan qog'oz ertaga pensiya masalasida hal qiluvchi bo'lishi mumkin. 4-toifa yakka tartibdagi tadbirkorlar, o'zini o'zi band qilganlar, dehqonchilik, hunarmandchilik, xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadiganlar. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Men bozor qilaman, savdo qilaman, har kuni mehnatdaman, pensiya bo'ladi. Lekin savol, sizning faoliyatingiz rasmiy ro'yxatdan o'tganmi? To'lovlaringiz bormi? Davringiz qayd etilganmi? Agar yo'q bo'lsa, bu yillar pensiya stajida ko'rinmasligi mumkin. Masalan, ayol kishi 25 yil uyda tikuvchilik qilgan, mijozlari ko'p, daromadi bor, lekin o'zini o'zi band qilmagan. Soliq tizimida faoliyati qayd etilmagan. Pensiya masalasida bu 25 yilni isbotlash qiyin bo'ladi. Agar u o'z vaqtida rasmiy ro'yxatdan o'tganda, belgilangan tartibda to'lovlarni qilganda vaziyat ancha boshqacha bo'lardi. Endi bir nechta aniq hayotiy misolni ko'ramiz. Birinchi misol, Akmal aka 60 yoshga yaqinlashdi. U 1935 yildan 2005 yilgacha zavodda ishlagan. Keyin 2005 yildan 2020 yilgacha turli qurilishlarda norasmiy ishlagan. Zavoddagi 10 yil bo'yicha arxiv ma'lumotlari topildi. Lekin keyingi 15 yil bo'yicha hech qanday shartnoma yo'q. Akmal aka aslida 45 yil mehnat qilgan, lekin hujjatda faqat 1 yil aniq ko'rinadi. Natijada pensiya tayinlashda minimal talablar, mavjud staj va boshqa shartlar bo'yicha muammo paydo bo'ladi. Bu yerda ayb faqat Akmal akada emas, chunki ish beruvchilar ham ko'pincha odamlarni rasmiylashtirmaydi. Lekin oqibatini oxirida ishchining o'zi ko'radi. Ikkinchi misol, Dilbar opa 25 yoshga keldi. U 2 yil korxonada ishlagan, keyin farzand tarbiyasi bilan uyda bo'lgan, keyin 12 yil bog'chada enaga bo'lib ishlagan. Lekin bog'cha xususiy bo'lgan. Birinchi yillarda uni rasmiy ro'yxatdan o'tkazishmagan. Keyinroq rasmiylashtirishgan. Pensiya hujjatlarini tekshirtirganda u o'ylagan 20 yil emas, masalan, Urdok 15 yil atrofida tasdiqlangan davr chiqishi mumkin. Mana shu farq pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Shuning uchun ayollar, ayniqsa farzand tarbiyasi, ishga chiqishdagi tanaffuslar, yarim stavka ishlar bo'yicha hujjatlarni alohida tekshirib qo'yish kerak. Uchinchi misol, Sardor 35 yoshda, hozir pensiyaga hali uzoq deb yuribdi. U IT xizmat qiladi, freelancer sifatida ishlaydi. Daromadi yaxshi, lekin rasmiylashtirishga e'tibor bermaydi. 25 yildan keyin u men butun umr kompyuterda ishlab pul topdim desa ham, tizim qaysi asosda deb so'raydi. Agar Sardor hozirdan o'zini o'zi band qilsa yoki yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyatini yuritsa, bank aylanmalarini, soliq hisobotlarini tartibga keltirsa, kelajakda o'ziga yordam beradi. Pensiya faqat bugungi keksalarning mavzusi emas. Bu hozir 25-40 yoshda yurganlarning ham mavzusi. Endi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat, staj deganda faqat ishlagan yillar emas. Qonunda nazarda tutilgan ayrim boshqa davrlar ham inobatga olinishi mumkin. Masalan, harbiy xizmat, farzand parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar, o'qish, nogironligi bo'lgan shaxsni yoki muayyan toifadagi qarindoshni parvarish qilish kabi holatlar qonunchilikda alohida tartibda ko'rilishi mumkin. Lekin bu yerda ham asosiy shart hujjat, farzand tug'ilganlik guvohnomasi, harbiy bilet, o'qiganlik diplomi, parvarish bo'yicha tegishli ma'lumotlar bo'lishi kerak. Men uyda edim, bolamni boqdim degan gapni ham hujjat bilan bog'lash kerak. Ikkinchi nozik jihat, ism familiya almashishi. Bu ko'proq ayollarda uchraydi. Qiz familiyasi bilan ishlagan, keyin turmushga chiqib familiyasi o'zgargan. Ayrim hujjatlarda eski familiya, ayrimlarda yangi familiya. Agar nikoh guvohnomasi familiya o'zgargani tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, eski mehnat davrlarini bog'lash qiyinlashadi. Men amaliyotda ko'p ko'rganman. Odam 10 yil ishlagan, lekin hujjatda ism bitta harf bilan boshqacha yozilgan. Masalan, Gulnora bir joyda Gulnora, Muhammad bir joyda Muhammad, Jo'rayev bir joyda Jurayev. Shunday kichik xato ham vaqtni cho'zadi. Shuning uchun hozirning o'zida hamma hujjatdagi ism, familiya, tug'ilgan sana, pasport ma'lumotlarini solishtirish kerak. Uchinchi nozik jihat. Korxona yopilib ketgan bo'lsa, bu hammasi yo'q oldi degani emas.
Odatda korxona hujjatlari arxivga topshirilishi kerak. Lekin hayotda hamma korxona ham tartibli yopilmaydi. Ba'zida hujjatlar yo'qoladi, rahbarlar almashadi. Arxivda ma'lumot topilmaydi. Bunday holatda odam qo'shimcha dalillar qidirishi kerak bo'ladi. Buyruq nusxalari, ish haqi vedomotlari, kasaba uyushma hujjatlari, eski ma'lumotnomalar, sud orqali faktni aniqlash imkoniyatlari. Lekin bularning hammasi vaqt oladi. Pensiya yoshiga yetgach, yugurib boshlash o'rniga oldindan arxivga so'rov berib ko'rish foydali. 4-nozik shart. Pensiya miqdori faqat stajga bog'liq emas. Odamlar ba'zan menda 30 yil staj bor, demak pensiyam katta bo'ladi deb o'ylaydi. Aslida ish haqi hisobga olinadigan davrlar, bazaviy miqdorlar, belgilangan tartiblar ham ta'sir qiladi. Agar 30 yil davomida rasmiy oylik juda past ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya ham kutgan darajada bo'lmasligi mumkin. Aksincha, rasmiy oyligi yaxshi bo'lgan, to'lovlari to'g'ri yuritilgan odamda pensiya hisob kitobi yaxshiroq chiqishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun bugungi rasmiy oylik ertangi pensiya uchun foydavor. 5-nozik shart minimal pensiya masalasi. Ko'pchilik baribir davlat qaraydi, minimal pensiya beradi deb o'ylaydi. Ijtimoiy himoya tizimida muayyan yordamlar, nafaqalar, kam ta'minlanganlik bo'yicha mexanizmlar bo'lishi mumkin. Lekin bu to'liq mehnat pensiyasi bilan bir xil narsa emas. Mehnat pensiyasi sizning mehnat faoliyatingiz, stajingiz va rasmiy daromadingiz bilan bog'liq. Ijtimoiy nafaqa esa boshqa tartib va shartlarga ega bo'lishi mumkin. Shu sababli baribir nimadir berishadi degan xotirjamlik xavfli. Maqsad pensiya yoshiga kelganda nimadirga emas, qonuniy asoslangan. Hisob kitobi aniq pensiyaga ega bo'lish. Endi amaliy qadamlarni aytaman. Birinchi qadam hoziroq o'zingizning mehnat tarixingizni yozib chiqing. Qaysi yildan qaysi yilgacha qayerda ishlagansiz, korxona nomi nima bo'lgan, lavozimingiz, taxminiy oyligingiz, rahbar yoki kadrlar bo'limi kim bo'lgan, korxona hozir bormi yoki yo'qmi? Buni oddiy daftar yoki telefondagi faylga yozing. Bu ro'yxat keyin hujjat yig'ishda xarita bo'ladi. Ko'pchilik 20 yil oldingi ish joyini eslay olmaydi. Korxonaning aniq nomini unutadi. Pensiya hujjatida esa aniq nom kerak bo'ladi. Ikkinchi qadam mavjud hujjatlarni yig'ing. Mehnat daftarchasi bo'lsa, uni yo'qotmang. Sahifalarni rasmga olib qo'ying, nusxa qildiring. Eski buyruqlar, ishga qabul qilinganlik va ishdan bo'shatilganlik haqidagi ma'lumotnomalar, oylik bo'yicha spravkalar, diplom, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar hammasini bitta papkaga joylang. Hujjatlar eski bo'lsa, ularni laminatsiya qilishdan oldin ehtiyot bo'ling. Ayrim holatda laminatsiya hujjatni tekshirishni qiyinlashtirishi mumkin. Yaxshi sifatli nusxa va skan variantini saqlang. 3-qadam pensiya davlat xizmatlari markaziga murojaat qilib, o'zingizning stajingiz bo'yicha oldindan maslahat oling. Hozir ko'p xizmatlar elektron shaklga o'tgan, lekin baribir murakkab holatlarda mutaxassis bilan gaplashish foydali. Siz men pensiyaga hali chiqmayman, lekin mehnat stajimni oldindan tekshirtirmoqchiman. Qaysi davrlarim tasdiqlangan, qaysi davrlar bo'yicha hujjat kerak deb murojaat qilishingiz mumkin. Agar siz pensiya yoshiga yaqin bo'lsangiz, bu ishni umuman kechiktirmang. 4-qadam, agar eski ish joyingiz yopilgan bo'lsa, arxivga so'rov bering. So'rovda korxona nomini, ishlagan davringizni, lavozimingizni, o'sha paytdagi familiyangizni, tug'ilgan sanangizni aniq yozing. Agar korxona nomi keyin o'zgargan bo'lsa, eski va yangi nomlarni ko'rsating, yangi nomlarni ko'rsating. Arxivdan ishga qabul qilish buyrug'i, ish haqi ma'lumotlari, shaxsiy varaqa bo'yicha ma'lumot so'rash mumkin. Javob kelishi vaqt oladi. Shuning uchun bugun boshlagan yaxshi. 5-qadam, hozir norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, vaziyatni o'zgartiring. Ish beruvchingizdan rasmiy mehnat shartnomasi talab qiling. Meni ro'yxatdan o'tkazing. Oyligimni rasmiy ko'rsating deng. Albatta, ba'zi ish beruvchilar buni yoqtirmaydi. Lekin siz o'z kelajagingiz haqida gapiryapsiz. Agar o'zingiz mustaqil ishlasangiz, o'zini o'zi band qilish, yakka tartibdagi tadbirkorlik yoki boshqa qonuniy shakllarni o'rganing. Soliq organlari, davlat xizmatlari markazi yoki maslahatchilar orqali qaysi tartib sizga mosligini aniqlang. Bugun kichik rasmiy to'lov kelajakda katta muammoning oldini olishi mumkin. 6-qadam, chet elda ishlayotgan qarindoshlaringizga ham ayting. Faqat pul yuborib yuraverma, hujjatingizni saqla deng. Ish shartnomasi, ruxsatnoma, patent, sug'urta hujjati, oylik tushgan bank ma'lumotlari, ish beruvchi ma'lumotnomasi juda muhim. Chet eldan qaytgach, o'sha hujjatlarni yo'qotib yubormasin.
ayrim hujjatlar tarjima va notarial tasdiq talab qilishi mumkin. Shuni oldindan bilib qo'yish kerak. Davlatlararo kelishuvlar va amaldagi tartiblar vaqt o'tishi bilan o'zgarishi mumkin. Shuning uchun rasmiy manbadan tekshirish zarur. 7-qadam, hujjatlarda xato topsangiz darhol tuzating. Tug'ilgan sana noto'g'ri. Familiyada bitta harf farq qiladi. Pasport raqami eski qolgan, mehnat daftarchasida muhr o'qilmaydi. Ishga qabul qilish sanasi bilan bo'shash sanasida tafovut bor. Bularni keyin ko'ramiz deb qoldirmang. Keyin aynan shu xato pensiya tayinlash jarayonida sizni oylar davomida yugurtirishi mumkin. Xatoni tuzatish uchun FHDYO, arxiv sobiq ish beruvchi, sud yoki boshqa idoralarga murojaat qilish kerak bo'lishi mumkin. Qaysi yo'l kerakligini mutaxassis bilan aniqlang. Endi eng ko'p beriladigan savollarga javob beraman. Men umuman ishlamagan bo'lsam nima bo'ladi? Bunday holatda mehnat pensiyasi bo'yicha talablar bajarilmasligi mumkin. Lekin ijtimoiy nafaqa yoki boshqa yordam turlari bo'yicha alohida tartiblar bo'lishi mumkin. Buni yashash joyingizdagi tegishli idoradan aniqlash kerak. Men ishlaganman, lekin ish beruvchi meni rasmiylashtirmagan. Endi nima qilaman? Avvalo mavjud dalillarni yig'asiz. Guvohlar, to'lovlar, yozishmalar, ish joyi hujjatlari, eski ma'lumotnomalar. Lekin guvohning o'zi hamma holatda yetarli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun huquqiy maslahat olib, mehnat munosabatini tan oldirish yoki farqni belgilash yo'llarini ko'rib chiqish kerak. Pensiya jamg'armasi izohi nimani anglatadi? Men buni shunday tushuntiraman. Izohning mazmuni shov-shuvli, hammaga pensiya yo'q degan vahim emas. Balki pensiya hujjat va qonuniy staj asosida tayinlanishini eslatishdir. Ya'ni davlat sizdan hayotingiz davomida mehnat faoliyatingizni rasmiy yuritishni, ish beruvchidan ham qonuniy majburiyatlarni bajarishni talab qiladi. Agar ish beruvchi sizni norasmiy ishlatsa, bu faqat bugungi oylikka emas, ertangi pensiyaga ham zarba beradi. Shu o'rinda men ish beruvchilarga ham alohida murojaat qilaman. Xodimni rasmiylashtirmaslik orqali siz uning kelajagini xavf ostiga qo'yasiz. Bugun u sizda ishlayapti, ertaga pensiya yoshiga yetganda men falon joyda ishlaganman deb eshikma-eshik yurishi mumkin. Har bir rasmiy shartnoma, har bir to'g'ri ko'rsatilgan oylik, har bir vaqtida topshirilgan hisobot insonning qarilikdagi kafolatiga ta'sir qiladi. Bu faqat qog'ozbozlik emas, bu ijtimoiy mas'uliyat. Tomoshabinlarim, eng asosiy xulosa shuki, pensiya masalasida vahimaga tushish kerak emas, lekin beparvo bo'lish ham mumkin emas. Pensiya yoshi yetdi, demak hammasi avtomatik bo'ladi degan fikr noto'g'ri. Rasmiy staj, hujjatlar, ish haqi ma'lumotlari, shaxsiy ma'lumotlarning to'g'riligi, arkidagi tasdiqlar juda muhim. Kim rasmiy ishlab kelayotgan bo'lsa, hujjatlarini tekshirib qo'ysin. Kim norasmiy ishlayotgan bo'lsa, bugundan rasmiy yo'lga o'tsin. Kim chet elda ishlayotgan bo'lsa, hujjatlarni saqlasin. Kim pensiyaga yaqinlashgan bo'lsa, kechiktirmasdan pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qilsin. Men sizdan iltimos qilaman. Bu videoni ota-onangizga, aka-ukalaringizga, opa-singillaringizga yuboring. Chunki bir odam vaqtida bilib qolsa, yillar davomida yig'ilgan mehnati yo'qolib ketishining oldini olishi mumkin. Kommentariyada yozing. Sizda staj bo'yicha muammo bo'lganmi? Mehnat daftarchangiz joyidami? Rasmiy ishlayapsizmi yoki norasmiy? Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarga alohida javob beraman. Agar ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Pensiya masalasida bir kun oldin harakat qilish, bir yil keyin afsuslanishdan yaxshiroq.